Agar siz qora tuynukka tushib, hech bo'lmasa bir lahza omon qola olsangizchi? Siz koinotning kelajagini ko'rarmidingiz? Yoki nima bo'layotganini anglashga ulgurmasingizdan oldin fazo va vaqtning o'zi sizni parchalab tashlarmidi? Qora tuynuklar ko'pincha koinotdagi dahshatli maxluqlar sifatida tasvirlanadi. Aslida esa ular Einstein tenglamalarining juda aniq oqibatidir. Qora tuynukka kirish mumkinmi degan savolga javob berish uchun avval uning o'zi nima ekanini tushunish kerak. Qora tuynuk bu fazodagi bo'sh teshik emas. U shunday hududki, undagi tortishish kuchi shu qadar kuchliki, undan hatto yorug'lik ham qochib chiqa olmaydi. Bu odatda katta yulduz umrining oxirida o'z gravitatsiyasi ta'sirida qulaganda yuz beradi. Uning massasi nihoyatda kichik hajmga siqilib, juda zich obyekt hosil qiladi. Qora tuynuk atrofidagi chegara hodisalar ufqi deb ataladi. Bu chegaradan o'tganingizdan keyin ortga qaytishning iloji yo'q. Ammo qiziq tomoni shundaki, aynan shu chiziqdan o'tayotganda siz darrov g'ayrioddiy bir narsani sezmasligingiz ham mumkin. Qora tuynuklar ilk suratga olinmasidan ancha oldin ular faqat qog'ozdagi tenglamalarda mavjud edi. 1915-yilda Einstein umumiy nisbiylik nazariyasini e'lon qildi va unda gravitatsiya kuch emas, balki fazo vaqtning egilishi ekanini ko'rsatdi. Oradan 1 yil o'tib, fizik Karl Schwarzschild Einstein tenglamalarining g'alati bir yechimini topdi. Unda fazo vaqt cheksiz ichkariga qulab borardi. O'sha paytda hatto Einsteinning o'zi ham buni haqiqiy narsa emas, balki matematik qiziq holat deb o'ylagan. Uzoq vaqt davomida qora tuynuklar imkonsiz obyektlar deb qaraldi. Chunki ularni to'g'ridan-to'g'ri ko'rishning iloji yo'q edi. Axir ular nur chiqarmaydi. Hammasi 1960 yillarda o'zgardi. Astronomlar fazoda ko'rinmaydigan obyektlardan kelayotgan kuchli rentgen nurlarini aniqlay boshladilar. Bu obyektlar yonidagi yulduzlardan moddani tortib olib, uni millionlab darajagacha qizdirar, so'ngra u modda g'oyib bo'lib ketardi. Eng mashhur kashfiyotlardan biri 1964-yilda aniqlangan Cygnus X1 edi. Bu nazariy emas, balki haqiqiy qora tuynukka birinchi kuchli nomzod bo'ldi. So'ng 2015-yilda favqulodda hodisa yuz berdi. Olimlar ilk bor gravitatsion to'lqinlarni aniqladilar. Bular fazo vaqtning titrashlari bo'lib, bir-biri bilan to'qnashgan ikki qora tuynuk tomonidan bizdan milliardlab yorug'lik yili uzoqlikda hosil qilingan edi. Bu qora tuynuklar haqiqatdan ham mavjudligi va ular qo'shila olishini bevosita isbotladi. Nihoyat 2019-yilda insoniyat qora tuynukni ko'rdi. Event Horizon teleskop loyihasi M87 galaktikasi markazidagi qora tuynuk soyasining ilk tasvirini oldi. Bu qora bo'shliq emas, balki qaytmas nuqta atrofida aylanuvchi moddaning yaltirab turgan halqasi edi. Shu ondan boshlab qora tuynuklar nazariyadagi ko'rinmas maxluqlar emas, balki kuzatilgan haqiqiy obyektlarga aylandi. Uzoqdan qaragan kuzatuvchi sizni hodisalar ufqiga yaqinlashgan sari sekinlashib, xiralashib borayotgandek ko'radi. Go'yoki vaqt siz uchun to'xtab qolgandek tuyuladi. Ammo sizning o'z nuqtai nazaringizdan vaqt odatdagidek oqadi. Siz hodisalar ufqidan o'tayotganda hech qanday keskin chegarani sezmasligingiz mumkin. Na devor, na birdan portlash. Mana shu joydan qora tuynuklar chinakam g'alati tus oladi. Ichkarida fazo va vaqtning rollari almashgandek bo'ladi. U yerda vaqt bo'ylab oldinga harakatlanish qanchalik muqarrar bo'lsa, markazga tomon qulash ham shunchalik muqarrar bo'ladi. Siz chuqurroq tushgan sayin gravitatsiya bir tekis ta'sir qilmaydi. Oyoqlaringizga ta'sir qilayotgan tortish kuchi boshingizdagidan ancha kuchli bo'ladi. Bu hodisa spagettifikatsiya deb ataladi. Tanangiz tezlik sababli emas, balki gravitatsiyaning juda qisqa masofada keskin o'zgarishi tufayli bo'yiga cho'zilib, yon tomondan siqila boshlaydi. Kichik qora tuynuklarda bu cho'zilish siz hodisalar ufqidan o'tmasingizdan oldin ham boshlanishi mumkin. Ammo o'ta ulkan qora tuynuklarda siz hodisalar ufqidan nisbatan xavfsiz o'tishingiz mumkin. Lekin taqdiringizdan qutula olmaysiz. Qora tuynuk ichida barcha yo'llar markazga, singulyarlikka olib boradi. Singulyarlik oddiy bir nuqta emas. U fizikaning izdan chiqadigan joyidir. Bizning tenglamalarimiz u yerda ishlamay qoladi. Zichlik cheksiz bo'lib ketadi. Fazo vaqt egirligi esa
nihoyatda kuchayadi. Ba'zi nazariyalarga ko'ra, qora tuynuklar koinotning boshqa hududlariga, hattoki boshqa olamlarga olib boruvchi yo'llar bilan bog'langan bo'lishi mumkin. Bunday taxminiy tunnellar chuvalchang tuynuklari, ya'ni wormhole deb ataladi. Biroq hozircha ularning mavjudligini tasdiqlovchi biror tajribaviy dalil yo'q.